Uydan velosipedda sayr qilgani chiqqan uch ovoz avtomashinalar qatnovi siyraklashgan yo'ldan bir-biriga qiziqib Qari shahrining Bunyodkor mahallasiga kelishdi. Mahalla guzaridagi do'kon oldida velosipedlarini manevr qilib, qattiq singdan chalib, atrofdagilarga xalaqit qilishadi. Shu yerda odamlarga xizmat ko'rsatayotgan do'kon egasi Qari shahar Bunyodkor mahallasi yashovchi Oybek velosipedchilarga tanbih berganda ular janjal chiqarishadi. Janjalni to'xtatishga harakat qilgan Qarshi tumani Uzumzor mahallasi yashovchi Elbek hamda do'kon egasi Oybekka tan jarohati yetkazgan velosipedchilar voqea joyidan juftakni rostlashadi. Bordim, taksi bilan shunday taksidan tushib, mulla bitta o'tdim, urush boshlab ketdi. Tanimay aralashib shunday eshitdim. Keyin ona jahlim tushib ketdi, urdim birmush. Kechki soat 10 umrlarda. Telefonda o'kan chaqiruvdi, shunga boruvdi. Borgandan keyin janjal bo'ldi, so'kinib qolishdi. Shundan keyin urush janjal bo'ldi. Shagan shoyxonada o'tiruvdi. Og'aynim bilan og'aynim ukasi telefon qildi. Kim bordi? Urgan aka o'shachdan. Kamar bilan tortishib qoldi, yoqam yoqa u borganda. Men ham bordim, bo'lmadim. Haqorat qilib ketdi. Men ham bir urdim. Keyin yana bir urdi. Qiyasim noto'g'ri. Qilmishimizdan pushaymonmiz hammamiz. Holat yuzasidan olib borilgan surishtiruvlar davomida uch ovoz Qarshi tumani Bog'obod mahallasi yashovchi aka-uka Anvar Vasat hamda qo'shnisi Samariddin ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan jinoyat sodir etgan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.